Sharkana? Ha, biram qiziqarliki. Aqlvoy, men hali ham kamalak ranglari qanday bo'lishini tushunmadim. Yaxshisi, men bilimdonning yoniga boraman. U bu haqida ko'p narsalarni bilishi. O'tgan darsda biz ranglar bilan tanishgandik. Barakalla. Quyosh qanday rangda? Sariq rangda. Bulutlarchi? Oq rangda. Osmon esa moviy rang. Qoyil. Ana, o'tilgan darsni takrorlab oldik. Endi menga haligi geometrik tikmida o'shalar haqida so'zlab berasanmi? Ha, lekin mana bu koptoklarni katta kichikligiga qarab joylab olishimiz kerak. Unday bo'lsa, men bilimdonning yoniga ketdim.